Hurmatli Texnobozor obunachilari, juda ham ko'p obunachilarimiz so'rashgan o'sha mashhur Seventage kompaniyasidan kulerlarimiz yetib keldi. Bu kulerlarimizni qulaylik taraflari: bunda suv bachoklarimiz past tarafiga, past, ya'ni o'zini ёмкость i bor, o'sha joyga o'rnaydi. O'zida nasoslar mavjud. Bemalol suvni qishi sovuq kunlarda isitib beradi, yozi issiq kunlarda sovutib beradi hamda buni o'z xona haroratiga moslashtirib ham beraveradi. Bu kulerlarimizni birinchi oldingi narxlari 1 550 000 so'm bo'lgan. Hozirgi kunda Texnobozor Optim skladida eng скидка narxi 1 349 000 so'mdan qilib beramiz. Kimgaki shunaqa mahsulotlar kerak bo'lsa, sifatli, arzon, оптом narxda qanaqa bo'lmasin, televizor, холодильник, undan tashqari kir moshina, avtomat, polavtomat kir moshinalari kerak bo'lsa, bemalol Texnobozor Optimga aloqaga chiqishingiz mumkin yokida do'konimizga tashrif buyurishingiz mumkin. Albatta, lokatsiyani pastlarda, ya'ni nomerlarni pastda qoldiramiz. Bemalol tashrif buyurib, xarid qilishingiz mumkin yoki onlayn tarzda buyurtma qilishingiz mumkin. Hammani Texnobozor Optimda kutib qolamiz. Sog' bo'linglar.